Assalomu alaykum. Kadastr hujjati o'zi nima? U nega kerak? Kadastr hujjatini qilish majburiymi? Shunga o'xshash savollarni xalqimizning so'rovnoma tariqasida javob olamiz. Marhamat, biz boshladik. Kadastr hujjatimi nima? Yali, nima deydi? Nima bo'lsa o'shani o'zini kadastrlabasa, o'sha haqqoniy bir hisoblanadi. Hujjatda? Uyimiz. Uyimizni yashab turgan uyimizni hujjatlar. Kadastr, masalan, yer joylarimni qildirdik, kadastr shu. Kadastr hujjati yer mulklarini o'sha kadastrlangan shaxsiy anig'idan, nima deydi? Davlat nimasidan o'tkazilgan hujjat. Kadastrli. Kadastr hujjat degani bir binoni yoki xususiy mulkka egalik huquqini beruvchi hujjat deb bilaman. Uy hujjatida? Uy joyi olganingizda kadastr qilasiz, uchastkamizni kadastr qildi boshqatda. Kadastr hujjati nimaga kerak? Bu tadbirkorlik uchun kerakdi. Magazin olsangiz, magazinni ham kadastri bo'lishi kerak. Kadastr bu haqiqiy hujjatligini bilasiz. Agar joyingiz buzilib ketsa, 10 kvadrat metr bo'lsa, 10 kvadrat metrga xohlagan joyingizdan yer beradi. Kadastr hujjati bu tadbirkorlik hujjati bo'ladi. Patent. Kadastr. Kadastr hujjati uy hujjati bo'ladi. Shu o'zini nomiga rasmiylashtirilgan bo'ladi. Egalik huquqini olish hujjatlari. Hujjatlari, Kadastr hujjati deganda uyi dokumenti deb tushunaman. Uy joyingizni, o'sha mol-mulkingizni kadastrida endi. Kadastr yig'ma jildida obyektning ko'chmas mulk obyektiga bo'lgan huquqlarini shakllantirish, hisobga olish va keyinchalik davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun zarur bo'lgan kadastr suratga olish, texnik xatlovdan o'tkazish va pasportlashtirish, maxsus tekshirish va tadqiqotlarning sifat va qiymat jihatidan baholashning hujjatlari, materiallar va ma'lumotlarning elektron jamlanmasidir. Kadastr hujjat necha kunda tayyor bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Ham bir hafta 10 kun bo'lsa kerak. Meniki 1 oyda tayyor bo'lgan. 10 kun, 15 kun ish vaqtida ish kunlarida bo'lishi mumkin. Bir hafta mobaynida tayyor bo'lsa kerak. Bir haftalar tayyor bo'lsa kerak. 4,5 oyda qildim. Qiyinchiliklar sizda nima bo'ldi? Qaynatam rahmatli o'tib ketdilar, qaynanamga o'tdi-da. Hokimiyatga kirgandan keyin o'shadan chiqish sag'al qiyin bo'lar ekan. 2 kun, 3 kun, bir haftadir shu. Kadastr yig'ma jildini tayyorlash kadastr obyektining murakkabligiga qarab quyidagi muddatlarda amalga oshiriladi. Ko'chmas mulk obyektining turar joyiga oid qismi bo'yicha ko'p kvartirali uydagi kvartira 7 kungacha, yakka tartibdagi turar joy 10 kungacha, ko'chmas mulk obyektlarining noturar joyiga oid qismi bo'yicha umumiy maydoni 100 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 10 kungacha, umumiy maydoni 100 kvadrat metrdan 1000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 15 kungacha, umumiy maydoni 1000 kvadrat metrdan 5000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 20 kungacha, umumiy maydoni 5000 kvadrat metrdan 15000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 25 kungacha, umumiy maydoni 15000 kvadrat metrdan 50000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 30 kungacha, umumiy maydoni 50000 kvadrat metrdan ortiq bo'lgan ko'chmas mulk 45 kungacha. Kadastr qilish majburiy. Chunki hozir kadastrlanmagan yerlar xohlagan vaqt davlat miqyosiga o'tib ketishi mumkin. Davlatimiz chiqargan qonunga bo'yicha hozir qilish shart. Majburiy shart. Chunki egalik huquqini olish kerak, uyning egasi bo'lish kerak. Albatta majburiy, usiz bo'lmaydi. Qilganingiz yaxshi-da. Buni foydali tarafi, misol birov kelib, meni joyim deyishga nima qilmaydi? Ko'chmas mulk obyektiga bo'lgan huquq turi yoki egasi o'zgarganda, kadastr yig'ma jildi faqat ko'chmas mulk obyekti mulkdorining so'roviga ko'ra shakllantiriladi.